Selamun aleyküm ustaz. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ya sınıfı Şerofuddin Mahmut'u gittim. Ya selamet bileyim. Sağ olun bu arada. Bu şey hani bir istiyordum. Kaza namazı boyunca hani nafil namazları kaza namaz örneği otadı diyen mesele boyunca. Şimdi yaratıp bırak versiniz. Xo'p, qazo namozlari to'g'risida barcha fuqaholarimiz bil ittifoq aytishgan qazoni sonini ado qilish kerak. Qazo ado bo'lish kerak. Hadis shariflar buni ta'kidlaydi. Nafil ibodatlar farz ibodatlarning soniga o'tmaydi. Nafil ibodatlar farz ibodatlarning soniga o'tmaydi. Buni bil ittifoq aytishgan. Ba'zi odamlar bor. Masalan, o'sha bütün İslam müştehit ulamolariga muxolif gaplarni gapirgan, o'zlarini muhaddis va boshqalar uni muhaddis deb o'ylayotgan ba'zi odamlar bor. Ular qazo qasddan qilinsa qazo o'qilmaydi, qazoni shart emas degan gaplarni ham gapirishdi. Bular to'g'ri emas. To'g'ri emas u gaplar, qazo o'qiladi. Qasddan tark qilish xavfli to'g'ri, qasddan tark qilish to'g'ri emas. Uni qazosini albatta ado qilish kerak. Nafil ibodatlar qazolarni o'rnini to'ldiradi degan da'voni qilgan ayrim odamlar Nabiy alayhi salatu vasallamdan rivoyat qilingan ba'zi hadislarni dalil qilishgan. Qiyomat kunida Alloh taolo bir bandani hisob qiladi. Hisob qilganda namozida kamchiliklar bo'ladi. O'sha kamchiliklarni to'ldirish uchun nafillarga qaranglar deydi. Nafillari bo'lsa, nafillar bilan o'sha namozdagi kamchiliklarni to'ldiradi degan ma'noda. Bu hadisni ulamolar aytadiki, takammulot uchun ular. Ya'ni son uchun emas. Bomdodda 2 rakat namozini o'rnini qiyomatgacha o'qigan nafil namozingiz to'ldira olmaydi. Mumkin emas u, farz, Alloh buyurgan buyruqni nafil bilan o'zingiz xohlagan boshqa ibodat bilan to'ldira olmaysiz. Lekin bomdodda 2 rakat namozini o'qidingiz, xayolingiz chalg'igan. Chalg'igani uchun namozingizda biroz nuqson bor. O'sha nuqsonni nima bilan to'ldiradi desa, nafillar bilan to'ldiriladi. Lekin sanog'ini, qazosini, adosini o'qish kerak. Endi ba'zi odam aytishi mumkin. Meni qazoim 60 yil. Nima qilaman men desa, o'qiyveradi. Kunlik bir vazifa qilib oladi. Kuniga bir kunlik yoki 2 kunligini o'qib boraveradi. Umri yetsa alhamdulillah. Umri yetmasa Alloh taolo uni mabodo umr bersam uni ado qilardi degan va'dasi bor, ya'ni insonning niyatiga ko'ra Alloh taolo uni baholaydi. Innamal a'malu binniyat va innamal likulli imri'in ma nawa. Bu hadis sharif. Masalan, biz ozgina umr uchun abadiy jannatni qanday qo'lga kiritamiz? To'g'ri emas-ku? Desa mana shunga ulamolar aytadiki, bizni ozgina umrdagi abadiy e'tiqodimiz jannatga loyiq bo'ladi. Amalimiz emas. Abadiy e'tiqod bo'lish kerak. Nima bo'lsa ham Allohga bo'lgan iymondan voz kechmayman degan qat'iyatni Alloh taolosi sinaydi. O'sha sinov asosida imtihondan o'tsa, abadiy jannat beradi. Jahannam ham shunaqa. Nimaga ozgina hayot uchun kofir abadiy jahannamda qoladi? Nimaga desa, chunki kofirni e'tiqodi abadiy bo'ladi. U tavba qilish bosqichiga kelmaydi. Kelmaganligi uchun abadiy jahannamga ketadi. Unga zulm bo'lmaydi. O'sha abadiy jahannamga abadiy kufr e'tiqodi bilan loyiq bo'ladi. Xuddi shuning singari bir inson o'zini, ya'ni qazo namozlarini o'qiyman degan sof qasdni Alloh subhanahu va taoloni oldida isbotlay olsa o'zi, Alloh taolo biladi-da, bu qasdida sodiq bo'lsa, Alloh taolo uni umrini bersa, qazolarni tugatadi. Vohlaro dunyodan o'tib ketib qolsa, qazolar uchun unga nima bo'ladi? Alloh taolo uni qasdiga ko'ra kechirish ehtimoli bor. Lekin nafillar bilan uni qazolarning sonini to'ldirib bo'lmaydi. Ba'zilar yana savol beradi. Masalan, Ka'bai Muazzamada, Masjidul Haromda o'qilgan bir rakat namoz 100 ming rakat namozga teng.
Borup 2 rakat okup 200 bin rakat namazdan kutuldum de böyleydi bazılar. Ona kanayız. Acırı şuna kan. Acırı şuna kan. Sonumaz. Şuna kanayız.